ko'z grippi qanday kasallik? Bu galgi rolikda sizlarga shu haqida aytib o'tamiz. Ko'z grippi bu ko'zning adenovirusli yuqumli kasalligi hisoblanadi. Hastalik o'tkir boshlanib, organizm intoksikatsiya jarayoni sababli viruslardan zaharlanadi. Shuningdek, kasallik tufayli ko'zning shilliq qavati, ko'z olmasining konnektivasi yallig'lanadi. Bu hastalik paydo bo'lishiga inson immun tizimining susayib ketishi sabab bo'ladi. Ushbu kasallik sovuq kunlarda ko'p uchraydi. U xuddi gripp yoki o'tkir respirator virusli infeksiyaning belgilari kabi boshlanadi. Bu hastalik havo tomchi va maishiy muloqot yo'li bilan yuqadi. Bemor odam aksirganda va yo'talganda sog'lom odamda kasallik yuqadi. Inson iflos qo'li bilan ko'zini ishqalaganida ham ushbu kasallik paydo bo'lishi mumkin. Bu kasallik chaqaloqlar va yosh bolalarda ko'p uchraydi. Maktab yoshigacha bo'lgan bolalar bu kasallik bilan bir necha marta og'rishi mumkin. Shundan so'ng ushbu dardga nisbatan ularda tabiiy immunitet hosil bo'ladi. Agar kasallik sog'lom odamga yuqsa, uning yashirin davri 2 haftagacha davom etadi. Ko'z grippida quyidagi klinik belgilari kuzatiladi. Qovoqlarning shishi, ko'z shilliq qavatining yallig'lanishi, ko'zdan shaffof shilimshiq va yiringli ajralma kelishi, shoh pardaning sezuvchanligining kamayishi. Dastlab bemor a'zoi badani qaqshab, boshi og'rishidan shikoyat qiladi. Keyin uning tana harorati oshadi. Hasta odam yoki bemor bolaning bo'yin va jag' osti limfa tugunlari kattalashadi. Ko'z shoh pardasi va uning shilliq qavatida og'riq, sanchib og'riganday sezgi kuchayadi. Ko'zning qizarishi va shishib ketishi ham ushbu hastalikka xos belgilar hisoblanadi. Agar bemor o'z boshimchalik bilan noto'g'ri davolansa, hastalik sezilarli asoratlar qoldirishi mumkin. Shuning uchun kasallik boshlanishi bilan bemor darhol oftalmologga murojaat qilishi zarur. Shundagina kasallikni og'ir asoratlarning oldi olinadi. Aziz tomoshabinlar, kanalimizga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni ham unutmang.